بسم الله الرحمن الرحيم. أهل الحديث استبشروا وتنعموا. أهل الحديث استبشروا وتنعموا. Bismillahirrohmanirrohim. Abu Dovud rahimahullohning sunanlaridan darsimiz davom etyapti. Bugun 19-aprel 2025-yil. O'tgan darsda namoz kitobidan 146-bobni o'qiyotgan ekanmiz. Ruku va sajdada sulbini, ya'ni belini, qomatini to'g'rilamaydigan kishining namoz emas dedik. Shu bobdan namozini shunaqangi qilib o'qigan kishining hadisi kelayotgan. 852-hadis. Ali ibn Yahya ibn Xollad amakilaridan rivoyat qiladilar. Bir kishi masjidga kirdi. Keyin hadisni shu o'tgan darsda o'qiganimiz kayfiyatda zikr qildi. Ya'ni kirib namozini chala o'qigan kishining hadisida. Shunda Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytganlar: "Innahu la tatimu salatun li ahadin minan nas hatta yatawadda'a fayada'a al-wudu'a, ya'ni mawadi'ahu." Bir kishining namoz tamom bo'lmaydi, toki bir kishi tahorat qilib, tahoratni joyiga qo'ymaguncha dedilar. So'ngra takbir aytadi va Alloh azza va jallaga hamd sano aytadi va o'ziga muyassar bo'lgan Qur'on o'qiydi. So'ngra Allohu akbar deydi. So'ngra ruku qiladi to bo'g'imlari xotirjam bo'lguniga qadar. So'ngra samiyallohu liman hamida deydi, to'g'ri turguniga qadar. So'ngra Allohu akbar deydi, so'ngra sajda qiladi, bo'g'imlari xotirjam bo'lguniga qadar. So'ngra Allohu akbar deydi, boshini ko'taradi, o'tirib to'g'ri bo'lgunga qadar. So'ngra Allohu akbar deydi, so'ngra sajda qiladi, bo'g'imlari xotirjam bo'lguniga qadar. So'ngra boshini ko'tarib takbir aytadi. Agar ana shuni qilsa, namozi tamomiy bo'libdi dedilar. Ya'ni mana kishi birinchi bo'lib namozi tamomiy bo'lishini istasa, tahoratini joyiga qo'yish kerak ekan. Birovning namozi tahoratini joyiga qo'ymaguncha tamomiy bo'lmaydi. Tahoratni joyiga qo'yib qilish kerak. Har bir a'zoni yaxshilab yuvib, qo'l uchida emas, suv sepib qo'yib tahorat bo'lmaydi. Ko'rsatishyapti-ku bir marta bir afrikalik kishi, ya'ni qora tanlik, tavof paytida tahorati buzilib qolibdi, videoda ko'rsatyapti. Haligi pisilloq atirga o'xshagan idishga suv solib olgan, atir idishdaqa. U a'zolarga sepib qo'yapti-da, keyin yana davom etyapti tavofida, namozida. Bu tahorat emas, bu tahoratda sop quyilishi kerak suv. Sepib qo'yish kerak deyilmagan. Keyin takbir aytib Allohga hamd sanolar aytadi. Ya'ni Allohu akbar deb quloq qoqib, balki subhanakalloh duolarda, Allohga sanolarda aytadi-da. Keyin o'ziga muyassar bo'lgan Qur'onni o'qiydi. Tabiiyki Fotiha bilan birga boshqa hadislarda keldi. So'ngra Allohu akbar deb ruku qiladi-da, bo'g'imlari xotirjam bo'lguncha. Ya'ni Allohu akbar deb hali bo'g'imlar joy-joyiga bormasdan yana samiyallohu liman hamida deb turib ketavermaydi-da. Bo'g'imlar xotirjam bo'lish kerak. Ya'ni bir muddat rukuda nafas rostlab turish kerak. So'ngra yana samiyallohu liman hamida deydi. Yana birdan keyin Allohu akbar deb sajdaga ketib qolmaydi. Bo'g'imlar yana xotirjam bo'lib, ya'ni to'g'ri turish kerak. Sal belini ko'targan kishi bo'lib sajdaga ketavermaydi. So'ngra yana Allohu akbar deb sajda qilib, yana bo'g'imlar xotirjam turish kerak sajdada ham. Peshonasi tegar-tegmas turib olmaydi. Yana Allohu akbar deb keyin boshini ko'tarib to'g'ri bo'lib o'tirish kerak. Unda ham salgina boshini ko'tarib yana sajdaga ketaverish ikkinchi sajdaga joiz emas. To'g'ri bo'lib o'tirish. Bel to'g'ri bo'lib o'tirish kerak. Keyin Allohu akbar deb ikkinchi sajdani qiladi, yana bo'g'imlar xotirjam bo'lgunga qadar, keyin yana Allohu akbar deb boshini ko'taradi. Ana shu tarzda har rakatda shunaqa o'qisa deyaptilar. Ana shunda kishining namozi tamomiy bo'ladi. 853-hadis Rifat ibn Rafi radhiyallohu anhu dan, yana shu yuqoridagi ma'noda. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Birovning namozi tamomiy bo'lmaydi, toki Alloh azza va jalla buyurgandek qilib tahoratni komil qilmaguncha. Yuzini yuvadi, ikki qo'lini tirsaklargacha yuvadi, boshiga mas tortadi va oyog'ini to'piqlargacha yuvadi. So'ngra Alloh jallaga takbir aytib hamd aytadi, ya'ni namoz boshlab. So'ngra Qur'ondan izn berganicha Alloh unga o'qiydi va o'ziga muyassar bo'lganicha, ya'ni o'zi bilganicha." deb keyin yana yuqoridagi Hammodning hadisini zikr qilganlar. Va shunda qo'shimcha kelgan yana, so'ngra takbir aytib sajda qiladi, yuzini o'rnashtiradi. Yuzini fayumakkina wajhahu deb kelyapti, yuziga tamkin beradi. Tamkin degani o'rnashish degani-ku, mana yerda tamkinga erishish deyiladi. Ya'ni o'rnashish. Yuzini o'rnashtirish kerak sajdagohga, ya'ni burnini uchini tegirib qo'yish, peshonani uchini bo'lmaydi. Yuz yopishtirish kerak. Hammom roviy aytadilar, ehtimol shu peshonasini yerga o'rnashtiradi degan bo'lsalar ham kerak deyapti. Zarari yo'q, o'sha yuzi peshonasi bitta narsada. To bo'g'imlar joy-joyiga xotirjam bo'lguniga qadar.
va tastarhi bo'g'imlar bo'shagunga qadar. Ya'ni bo'g'imlarda haligi cho'g'ni ustida turgandek turg'izmaslik kerak. Bo'shashtirish kerak bo'g'imlarni. Bo'shashtirish degani xotirjam qo'yib yuborish kerak. Bu bir soniyada bo'lmaydi bu narsa, bir 5 soniyalar masalan kamida. Ana shu xotirjam turish. So'ngra takbir aytib yana o'tirish kerak. Ala maq'adihi deyapti, ya'ni orqasi bilan o'tiradi va belini to'g'ri qiladi. Deb keyin yana namozni sifatlaganlar shunday qilib 4 rakat o'qiydi deb. To namozdan forig' bo'lguniga qadar. La tatimmu solatu ahadikum hatta yaf'al zalik. Mana shunday qilmas ekan birovlaring namozi tamomiy bo'lmaydi deganlar. 854-hadis, yana shu Rifat ibn Rofiyadan o'sha qissa. Bunda aytganlar, agar tursang qiblaga qarab yuzlan. Shu qo'shimchasi keladi bizga, qiblaga qarash. Takbir ayt. So'ngra Ummul Qur'onni o'qi. Mana yana bir qo'shimcha. Ummul Qur'on Fotiha. Va Alloh xohlaganicha yana sen o'qishingni xohlaganicha o'qi. Ya'ni zam sura. Va agar ruku qilsang, ikki kaftingni ikki tizzangga qo'y. Mana bu yerda ham qo'shimcha keldi. Qo'lni qayga qo'yish rukuda? Ikki kaftni ikki tizzan ustiga. Va belingni to'g'ri qilib cho'z. Ya'ni bukri bo'lib o'tirilmaydi rukuda. Vamdud dahrak deb belingni cho'z. Va sajda qilsang, famakkin li sujudik, sajdangga imkoniyat ber, ya'ni o'rnashtir boshingni. Agar ko'tarsang boshingni, chap oyog'ingda o'tir. Ya'ni ikkita sajdaning o'rtasida o'tirish kayfiyati tushuntirilyapti. Chap oyoq ustiga o'tiriladi-ku. Ala fahidikal yusra, chap soningga deyapti o'sha, ya'ni. 855-hadis, yana shu Rifat ibn Rofiy radhiyallohu anhu dan Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilar o'sha qissa yana. Va bunda yana qo'shimchalar kelgan. Agar namozingda tursang, Allohga takbir ayt. So'ngra muyassar bo'lgancha Qur'ondan o'qi, o'zingga oson bo'lganicha. Va yana shu hadisda aytganlar, agar namozning o'rtasida o'tirsang, xotirjam o'tir. Ya'ni 2 rakatda masalan attahiyotda. Va chap soningni to'shab o'tir. Ya'ni chap oyoq ustiga o'tiriladi. So'ngra tashahhud ayt. So'ngra agar tursang, yana xuddi shunday qilib o'qi, qolgan rakatlarni, ya'ni to namozingdan forig' bo'lguningga qadar. 856-hadis, yana shu Rifat ibn Rofiy radhiyallohu anhu dan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar deb yana o'sha hadis qissasini keltirganlar va qo'shimcha keladi. Fatawaddo kama amarakallohu azza jalla. Jalla va azza. Alloh buyurgandek qilib tahorat qil birinchi, so'ngra tashahhud ayt, so'ngra tur, so'ngra takbir ayt. Endi bu yerdan qo'shimcha keldi. Tashahhud ayt. Nima degan tashahhud ayt? Bu tahorat duosi. Tahoratdan keyin ashhadu an la ilaha illalloh Muhammadar rasululloh deyiladi-ku. O'sha. Yani ba'zilar aytgan tashahhud ayt degani azon, qomat ayt. Chunki azon, qomatda ham tashahhud bor-ku. Tabiiy ikkisi ham qilinishi kerak, ya'ni azon, qomat ham va tahoratdan keyingi duo ham aytilishi kerak. So'ngra turib takbir ayt. Ya'ni Allohu akbar quloq qoqadi. Agar senda biror Qur'on bo'lsa, uni o'qi. Aks holda Allohga hamd ayt, unga takbir ayt, unga tahlil ayt. Buni ham o'tdik. Qur'ondan umuman hech narsani bilmagan, o'rgana olmayotgan kishi bo'lsa, to o'rganib olganga qadar tasbih, hamd, tahlillar aytib turadi. Tahlil degani la ilaha illalloh. Va yana shu hadisda aytganlar, va idan taqasta minhu shay'an fa intaqasta min salatik. Agar shundan biror narsani kamaytirsang, namozingdan kamaytirgan bo'lasan. Endi bu degani hammasini hukmi bir xil bo'ladi degani emas. Ya'ni masalan ba'zilari borki, uni kamaytirsangiz namoz emas o'zi. Masalan ruku sajda yo'q bo'lsa namoz emas. Lekin ba'zi narsalar borki, uni kamaytirsangiz namoz bo'laveradi, ajri kamayadi. Masalan tahorat duosi yuqoridagi yoki azon. Bularni aytmasangiz namoz bo'laveradi, lekin ajri kamayadi. Shuning uchun mana bu oxirgi gap, shuni kamaytirsang namozingdan kamaytirgan bo'lasan degani ajrda. 857-hadis, Abdurrahmon ibn Shibl aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qarg'a cho'qilagandek namoz o'qishdan va yirtqich to'shalgandek to'shalib namoz o'qishdan va kishi masjidda tuya joy tanlagandek joy tanlab olishdan qaytardilar. Mana bu roviy Qutaybaning lafzi, ya'ni rivoyati deyaptilar. Ya'ni nima degani bu? Qarg'a cho'qilagandek degani haligi sajdada tez turib oladi. Qarg'a cho'qilsa qanaqa bitta qo'yadi-yu tumshug'ini oladi-ku. Ana shunaqa qilib qarg'a cho'qilagandek namoz o'qishdan qaytaryaptilar. Va yirtqich to'shalgandek to'shalib olish degani bu sajdada. Yirtqichlarga qarasangiz, mushuklar ham shunaqa ikki oyog'ini tirsagini cho'zib yerga tegirib o'tirib oladi-yu. Yoyib, ana shu yirtqich to'shalgandek to'shalib o'tirish degani. Sajdada ikkita tirsakni yerga tegirib o'tirish. Ikki tirsakni yerdan ko'tarish kerak, ikki yoningizdan ham ko'tarishingiz kerak. Bu o'lamsalik alomatida bu tirsakni yerga yopishtirib o'tirish. O'sha yirtqich to'shalgandek to'shalishdan qaytadilar va kishi xuddi tuya joy tanlagandek masjidda o'ziga joy tanlab olish. Ya'ni tuya shunaqa hayvon, o'tira qolmaydi bir joyga. U yoqqa timskilanadi, bu yoqqa timskilanadi. Joy tanlab o'tirishga qiynaladi.
Ba'zi odamlarga qarasangiz, ajoyibdir. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tashbihini qarang, ya'ni o'xshatishliklarini. Odamlar ana shunga o'xshatyaptilar-da. Haqiqatan ana shunaqa bo'ladi. Ba'zi odamlar masjidga kirganda ham, boshqa joyda ham ko'rasiz. Oshxonaga kirsa ham shunaqa ba'zilar. Shu timsklanib o'lib qoladi. U yoqqa qaraydi, bu yoqqa qaraydi. U yerga o'tir desang, uf deydi. Bu yerga o'tir desang, bunisi yoqmayapti deydi. Ana shu tuyaga o'xshab joy tanlaydi. Endi mayli, boshqa joyda joy tanlasang gunohkor emassan, lekin bu masjidda joy tanlagan odam gunohkor bo'ladi. Bu nima? Bu otangning uyimi bu? Joy tanlaysan. Masjidda odam Allohga ibodat qilgani keladi. Bu qulaylik uchun kelmaydi u yerga odam. Shunday joy topdim, o'tirish kerak o'sha yerga. Bu tuyaga o'xshab joy tanlashdan qaytaryaptilar. Ayniqsa izdihom bo'lsa, tiqilinch paytlarida joy tanlashga balo bormi? U joy topdim, o'tirish kerak bo'ldi. Hammani turtib oldinga o'taman deydi ba'zilar. Tuyani fe'lida haqiqiy deydi. 858-hadis. Solimul Barrot aytadilar. Biz Uqbat ibn Amr al-Ansoriy Abu Mas'ud oldilariga keldik. U kishiga aytdik, bizga Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning namozlari haqida hadis aytib bering. U kishi masjidda bizning oldimizda turdilarda takbir aytdilar. Ya'ni ko'rsatib beryaptilar endi. Haqiqiy, fe'liy ko'rinishda. Ruku qildilarda ikki qo'llarini ikki tizzalariga qo'ydilar. Tushunarli. Va barmoqlarini undan pastroqqa, ya'ni kaftni ikkita tizzani ustiga, tabiiyki barmoqlar shunda tizzangizdan pastroqqa tushadi-ku. Va ikki tirsaklarini ochdilar. Ya'ni rukuda haligi ikki tirsagingizni qoningizga yopishtirib o'tirmaysiz, yirish kerak. Endi albatta bu yoningizdagi odamlarga xalaqit bermaydigan darajada. Hamma narsa qaror topgunga qadar ruku qildilar. Ya'ni yuqorida aytganimizdek, bo'g'imlar xotirjam turguniga qadar degani, hamma narsa qaror topguniga qadar degani. So'ngra sami Allohu liman hamida dedilar. Turdilar yana hamma narsa qaror topguniga qadar u kishi. So'ngra yana takbirat tashla qildilar va ikki kaftlarini yerga qo'ydilar. Mana ikki kaftini qo'ydi faqat, qo'lini to'shab olmadi haligi yetqishga o'xshab. So'ngra ikki tirsaklarini yana ochdilar, ya'ni sajdada ham mana. Shu rukudagi kabi ikki yonni ochib o'tirish kerak. Hatto hamma narsa u kishida yana o'sha joyiga qaror topguniga qadar sajda qildilar. So'ngra boshlarini ko'tardilar-da o'tirdilar. Yana hamma narsa u kishida qaror topguniga qadar. Ya'ni xotirjam o'tirdi demoqchi. Keyin mana shuni keyingi rakatlarda ham qildilar. So'ngra shunday qilib, mana shu rakat kabi 4 rakat namoz o'qidilar. Namozlarini o'qidilarda so'ngra aytdilarki, hakaza ro'ayna Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yusolli. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ana shunday qilib namoz o'qiyotganlarini ko'rganmiz dedilar. Mana shu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning namozlarini kayfiyati ya'ni. Endi keyingi bobga o'tamiz. 147-bob. Babu qawlin Nabiy sallallohu alayhi vasallam kullu salatin la yutimmuha sohibuha tutammu min tatawwu'ihi. Nabiy sallallohu alayhi vasallamning so'zlari haqidagi bob. Har qanday namozni sohibi uni tamomiy qilmagan bo'lsa, uning nafllaridan tamomiy qilinishi haqida. Ya'ni bir kishi namozida chalalik, noqislik bo'lsa, farz namozlarda uni nafllaridan to'ldiriladi. Ana shuning uchun nafllarga be'tibor bo'lmaslik kerak. Ba'zilar aytadi-ku, ha shu farzni o'qisak ham bo'ldi, jannatga kirsak, shuni o'qib turib bo'ldi, jannatga kirib ketaveramiz deydi. Nima kerak nafllar? Qayerdan bilasiz o'sha farzlaringizdagi chala-chulpalar to'lmay qolganligi sababdan kira olmay qolarsiz. Ana shuning uchun nafl o'qish kerak. Endi bu ma'noni ikki xil sharhlagan ulamolar. Ya'ni kishini farzdagi nuqsonlari nafl bilan to'ldiriladi degani, o'sha farzni o'zini o'qib, keyin unda noqislik qilganda nafl bilan to'ldiriladimi? Yoki masalan, ba'zan bitta-ikkita namozlarda odam qazo qilib o'qimay ham qo'yishi mumkin-ku qazosini ham. Umuman namozda o'zi yo'q. O'sha namozlarda o'rniga ham nafllar bilan to'ldiriladimi? Hadisda hozir mana shu narsa ajratilmagan. Mana shundan la tuhajjir vasiyan degandek, rahmati keng zotning rahmatini toraytirma deganlar Rasululloh. Allohning rahmati keng. Buni shu ikkisiga ham deb olinaveradi. Ya'ni masalan bir odam o'zi umri bo'yi namoz o'qimay kelgan, 10 yil, 20 yildan beri. Tabiiyki namozlar endi hisobini berishlik kerak. Nima qiladi? O'sha 10 yillik namozni o'qib chiq deydi ba'zilar. Imkoni yo'q, uni o'qiy olmaydi. Bunga dalil ham yo'q, imkon topaman desa ham birov. Shuning uchun nima qilish kerak? Nafllarni ko'paytirish kerak. Allohdan umid qilinadiki, Alloh o'sha nafllari bilan buni farzlarini to'ldirib oladi. Ikkinchisi, bir kishi o'sha farzini o'qigan, faqat ichida chala nuqsonlari bor. Ana o'sha chala nuqsonlarini Alloh uni nafllari bilan, sunnatlari bilan to'ldirib oladi. Mana bu vasvas odamlarga kerak. Kishi vasvas bo'lib qolsa, namozda shu bir rakat o'qidimmi, 2 rakat o'qidimmi, Fotihani o'qidimmi, yo'qmi? Mana oyat qolib ketmadimi, tasbih qolib ketmadimi, deyveradi. Chala bo'lib qolmaganmikan tahoratim? Ana shunda o'sha odamlarga aytilinadi-da, senga uzr bor. Qolib ketgan bo'lsa ham o'qiver. Sen o'zing xayolingni jamlab, xotirjam ya'ni, qo'ldan kelgancha o'qi, farzni 20 marta qaytarib o'qima.
yoki bir Fotihani o'zini. Agar qolib ketgan bo'lsa ham ichida bir nima, nafllar, sunnatlar o'qiyapsan-ku, inshaalloh o'sha bilan to'ldirib yuboriladi. Bu darajada vasvas bo'lmadi deyiladi. Bu kasallikning davosi mana shu bilan qutulinadi. 859-hadis. Anas ibn Hakim ud-Dobbi aytadilar, u kishi Ziyod yoki Ibn Ziyoddan qo'rqib yurgan ekan. Ya'ni Ziyod ibn Ziyod bu Umayylar tomonidan qo'yilgan zolim amirlardan. Keyin Madinaga kelganlar xullasda Abu Hurayraga yo'liqqanlar. Abu Hurayra meni nasabimni o'zining nasabiga bog'ladi. Men u kishi bilan nasabda birlashdim deyaptilar. Ya'ni kimsan boshqasan deb tanishib, keyin qarasa Abu Hurayra bilan bu kishining nasabi birlashgan ekan xullas. Keyin shunda aytganlarki Abu Hurayra, "Ey yigit, men senga bir hadis aytib beraymi?" deganlar. "Men ayting, Alloh sizga rahim qilsin" dedim. Ravi Yunus aytadi, shu Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan deb aytgan bo'lsa kerak deb o'ylayman deydi. Ya'ni bu ham aslida aniq Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan aytadi Abu Hurayra. Lekin roviylarning ehtiyoti o'sha Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan degan joyi o'zi aytganmidi Abu Hurayra yoki yo'qmi deyapti-da, ana shuni men aytgan bo'lsa kerak deb o'ylayman deyapti. Shu darajada ehtiyot bo'lib rivoyat qilyapti hadisni. Ya'ni muhimi Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan hadis. Qola Rasululloh aytganlar, "Inna awwala ma yuhasabu an-nasu bihi yawmal qiyamati min a'malihim as-salatu." Albatta insonlar qiyomat kunida amallaridan eng birinchi hisob qilinadigan narsa namozdir. Robbimiz Jalla va Azza maloikalarga aytadi, o'zi yaxshi bilsa-da. Bandamning namoziga qaranglarchi, uni tamomiy qilganmikan yoki noqis qilganmikan? Agar tamomiy bo'lsa, unga tamomiy deb yozilinadi. Agar undan biror narsani noqis qilgan bo'lsa, Alloh aytadiki, qaranglarchi bandamni tatavvu, nafil namozlari bormi? Agar uning nafil namozlari bo'lsa, Alloh aytadiki, bandamga farzini nafilidan to'ldiringlar. So'ngra amallari mana shunga ko'ra olinadi dedilar. Ya'ni insonlar birinchi bo'lib hisob qilinadigan narsasi qiyomat kunida amalidan namoz ekan, mana qarang. Mana bu benamozlarga tegishli gap. Namoz o'qimasam ham men Xudodan qo'rqaman. Namoz o'qimasam ham ba'zilarga o'xshab kazzoblik qilib yurganim yo'q deydi. Ey, namoz o'qimay farishta bo'lib yurmaysanmi? Befoda. Namoz birinchi o'rinda sendan so'raladigan. U sening nafsingga ko'ra, seni havoyi xohishingga ko'ra so'ralinmaydi bu qiyomat kunida. Ey, mana uni qaranglar, rostgo'y bo'lgan ekan, mard bo'lgan ekan, unaqa emas. Birinchi bo'lib namoz so'ralinadi. Kimda aytish mumkin? Birinchi bo'lib qonlar masalasi hal qilinadi-ku. Boshqa hadisda kelgan. U inson huquqlarida, ya'ni odamning o'rtasidagi huquqlarda kim kimga zulm qilgan, kim kimni qonini to'kkan birinchi bo'lib o'sha. Lekin inson bilan Robbisi o'rtasidagi huquqlarda birinchi bo'lib namoz hisob qilinadi. Undan keyin bandalar o'rtasidagi huquqlar boshlanganda, keyin qon masalalari hisob qilinadi. Endi Alloh azza va farishtalarga aytar ekan, o'zi yaxshi bilib tursa ham, ya'ni Alloh biladi bu bandaning namozi to'liqmi, chalami, lekin farishtalarga aytadi nima uchun? Chunki ular guvoh. Odam zot aks holda Allohga ham aytadi. Men guvoh keltir namozim chalaligiga. Men namozim to'liq deb oladi. Alloh shuning uchun farishtalarni guvoh qilib, qaranglarchi deydi, bandam namozi to'liqmi yo'qmi? Agar to'liq bo'lsa, tamomiy deb yozadi. Endi qarang, umuman yo'q bo'lsa-chi? Umrida peshonasi sajdaga tegmagan. Bandam deydimi Alloh endi bu odamni? Tasavvur qiling, hozir bir odam bolasi 17 yosh, 18 yoshida qochib ketgan. Endi oradan bir 50 yil, 60 yil o'tgandan keyin keldi. Dada, men sizning o'g'lingizman dedi. Senaqa bolam yo'q deydi, to'g'rimi? 50 yildan beri qayerda yurding o'g'lim bo'lsang? Va illahil masalul a'la. Alloh azzallani hech qanaqangi inson zotiga ehtiyoji yo'q, farzandga ham ehtiyoji yo'q. Lekin endi misol tarzida aytyapmiz-da, inson o'zini bolasiga shuncha qilgandan keyin bir bandaga Alloh qanday bandam deydi. U umuman umrida bandalik qilmagan. Inson namoz o'qigan taqdirda ham qaralar ekan, bu to'liqmi yo'qmi deb. Umuman o'qimagan bo'lsa-chi, nimasiga qaraladi uni? Endi namoz tamom bo'lsa yaxshi, tamom deb yozilar ekan. Agar namozdan biror narsani noqis qilgan bo'lsa, Alloh aytar ekanki, bandamni qaranglarchi, nafli bormi? E'tibor bering. Farzdan keyin o'z-o'zidan nima kelyapti? Nafl. Mana shu dalilki, aslida farz bor va farzdan keyin qolgan hamma namozlar nafl namozlar deyiladi. U istilohlar, masalan, sunnat, sunnat muakkada, sunnat rotiba, vojib, bu keyin chiqqan istilohlar. Aslida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonlarida farz va farzdan keyingi hamma narsa nafl hisoblangan. Endi nima edi keyin chiqqan istiloh? Bidat deganimiz yo'q. Shunchaki ulamolar qo'ygan istiloh. Aslida hammasi nafl. Faqat bir ta'kidliroq, bir ta'kidli kamroq. Muhimi, agar nafl bo'lsa, Alloh aytar ekanki, bandamga farzini naflidan to'ldiringlar. Mana. Ko'rdingizmi? Ana shuning uchun nafllarni ko'paytirish kerak, sunnatlarni ko'paytirish kerak.
Keyin mana shunga ko'ra amallar olinadi degani, ya'ni qolgan amallar ham mana shu kayfiyat bilan hisob-kitob qilinadi. Masalan, zakot masalasi. Bir odam agar zakotida kam-ko'st qolgan bo'lsa, bermagan. Qaranglarchi, nafl sadaqasi bormi deyiladi. Keyin nafl sadaqalardan olib zakotni to'ldiriladi. Bir odam Ramazon ro'zasini tutgan chalalari bor. Qaranglarchi, nafl ro'zalari bormi deyiladi. Olib nafl ro'zalar bilan to'ldiriladi. Haj ham xuddi shunday, umra ham xuddi shunday, va hokazo boshqa amallar ham farzlar, ya'ni nafllar bilan to'ldiriladi. 860-hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhu Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan, ya'ni yuqoridagi ko'rinishdagi kelgan. 861-hadis Tamim ad-Dari radhiyallohu anhu Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan, ya'ni shu ma'noda, faqat bunday aytganlar, "Summa zakatu mithlu zalik." Mana, so'ngra zakot ham xuddi shunday. So'ngra qolgan amallar ham mana shu kayfiyatda olinadi deganlar. Ya'ni buni ham tushuntirdik yuqorida. Hamma farzlar nafllar bilan to'ldiriladi. Ana shuning uchun odamlarga aytamiz-ku, bu o'ziga qaytadi, baraka topgur. Dunyo va oxiratda o'ziga qaytadi. Tiyinigacha hisoblamang, qizg'anchiqlik qilib. Odamlarda hozir shu savollarda aksari mana shu zakot masalasida, mana shu masaladan keladi. Shuncha berishim shartmi? Qarz berdim, qarzimga hisoblab yuborsam bo'lmaydimi? Bunisini berib keyin unga qo'shib yana buni berishim kerakmi? Zakot bersam, sadaqa fitr bermasam bo'ladimi? Ertaga ana shuni oshig'i bilan berib yubormagan ekanman deb afsus qilasiz qiyomatda. Qolib ketmaydi, ishonavering. Dunyoda ham qolmaydi, Alloh qaytaradi. Oxiratda ham qolmaydi. Oxiratda undan yaxshi qilib qaytaradi. Odam nafl bo'lar ekan, ko'proq berib yuborsa masalan, shu yilmi, undan avvalgi yillardami nuqsonlar bo'lgan bo'lsa, uni to'ldirib yuborar ekan. Yoki masalan, zakot berganda u zakotni xarajatlari, yetkazib berish xarajatlarini zakotdan olish kerakmi yoki alohida to'lash kerakmi? Mana zakotingizni hozir bir boshqa davlatga jo'natmoqchisiz. Qarasangiz, u jo'natib berishda o'ziga ham bir palon so'm pul ketar ekan. Endi shu zakotdan hisoblab olsak bo'ladimi yoki alohida to'lashimiz kerakmi? Endi fiqhiy hukmlarda bu gap so'z ko'p bunda. Zarurat yuzasidan bo'ladi deydi ba'zilar, ba'zilar aytadi, bo'lmaydi deydi. Aksar ulamolar bo'lmaydi degan. Alohida hisoblash kerak uni, ya'ni zakotdan hisoblab bo'lmaydi. Zakot kambag'alga to'liq borish kerak degan. Endi shu ixtilofdan chiqish uchun demoqchiman. Nima qiladi hozirroq shuni inson shuncha pulni beryapti-ku, shuncha pulni bergani chala bo'lib qolmasligi uchun 40 gacha deb 41 gacha demay. Shuni ozroq o'zidan xarajat qilsa nima qiladi u? Nafl sadaqa bersa teshib chiqadimi ya'ni? Bir joy kamayib qoladimi yoki insonga? Bu savollarning javobi faqihdan so'ralmaydi, shuni biling. Vijdoningizdan so'rang uni. Bitta domladan, muftidan so'ralinmaydi buning savol javobi. Vijdondan so'raladi. Istafti qalbak deganlar Rasululloh shunchun ham sallallohu alayhi vasallam. Qalbingdan so'ra. Va in aftakal muftun. Muftiylar senga fatvo bersa ham. Keyingi bob tafriqu abbobi ruku va sujud. Ya'ni ruku sujud boblariga tegishli boblar bo'limlari. 148-bob babu wad'i yadayni ala rukbatayn, ikki qo'lni ikki tizzani ustiga qo'yish, ya'ni rukuda. 862-hadis Mus'ab ibn Sa'd aytadilar, ya'ni Sa'd ibn Waqqosning o'g'illari. Men otamning yonida namoz o'qidim. Ikki qo'limni ikki tizzamni orasiga tiqib oldim. Otam shunda meni bundan qaytardi. Men yana qaytib qildim shu ishni. Oxir otam aytdiki, bunday qilma. Biz avval shunday qilardik, keyin bundan qaytarildik dedilar. Va ikki qo'limizni tizzalarimiz ustiga qo'yishga buyurildik. Ya'ni islomning avvalida tatbiq degan narsa bo'lgan. Tatbiq degani rukuda turganda ikki qo'lni ikkita tizzani orasiga qo'yib olish. Tizzani ustiga emas, tizzani orasiga. Ikkita qo'lni ushlab olib, ya'ni bir-biriga tizzani orasiga tiqib o'tirishgan. Tahorat qilsagan odam o'tiradi-ku, ana shunga o'xshab. Keyinchalik lekin bu narsa qaytarilgan, mansux bo'lgan deyiladi uni. Ba'zilar o'shani bilmay qaytarilganda, ya'ni o'shani qilib yurgan bo'lganda, chunki hatto sahobalardan mana Ibn Mas'ud, u kishining shogirdlari Alqama, Aswad, o'shalar ana shunaqa qilib namoz o'qigan. Lekin asli qaytarilgan. Qolgan hamma sahobalar aytgan bu qaytarilgan. Shuning uchun hozir Sa'd ibn Waqqos ham o'g'li Mus'abni mana shundan qaytaryapti. Unday qilma deyapti. Biz avval qilardik bu ishni, lekin keyin qaytarilgan bu narsa. Maqsad bu narsa mansux bo'lganligini bildirib qo'ymoqchi Abu Davud. Alhamdulillah hozir ittifoq bor. Ya'ni hech kim bu ishni qilmasligiga, hamma hozir qo'lini tizzasining ustiga qo'yib o'tiradi. Ixtiloflar namoz kayfiyatida nimadan chiqadi? Mana shunga o'xshagan rivoyatlardan-da kimdir bir mansux bo'lgan kayfiyatni ko'tarib yuradi. Aslida bor, lekin bekor bo'lgan. Islomdan avvalda bo'lgan, keyinchalik o'zgartirilgan. 863-hadis Abdulloh, ya'ni mana Ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan. Aytdilar, birlari ruku qilsa, ikki zirosini ikki soniga to'shasin va ikki kaftini yopishtirsin. Men haligacha ko'rib turgandayman Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning barmoqlari qorishib turganligini. Mana shu yuqorida aytganimiz tatbiq deyiladi.
birlarini ruku qilsa deyaptilar Ibn Mas'ud. Ikki zirosi degani ikki tirsagi. Ikki soniga yopishtirsin. Hozir biz rukuda bunday qilmaymiz, to'g'rimi? Aksincha ochib o'tiramiz ikki tirsagimizni, ikki sonimizdan, ikki yonimizdan. U kishi bo'lsa yo'q, yopishtirib o'tirishing kerak ikki soningga, ikki tirsagingga degan. Va keyin ikki kaftini yopishtirsin deyaptilar. Ya'ni ikki kaftingizni bir-biriga haligi aytdim-ku, tahorat qilgan odam bunday ikkita qo'lini yopishtirib sonning orasiga tiqib o'tiradi-ku, ana shunaqa kayfiyatni nazarda tutganlar. Ana shunaqa qilib ikki kaftini yopishtirsin. Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallam haligacha ko'rib turgan deyman deb, ya'ni haligacha yodimda deyaptilar-da, Rasululloh shunaqa namoz o'qirdilar. Barmoqlari bir-biriga kirishib turardi deyapti rukuda. Lekin aytdik, bu avvalda bo'lgan keyinchalik qaytarilgan. Kimdir aytishi mumkin-da, ha shuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yonida yurgan shu sahoba bilmaydimi? Keyinchalik qaytarilganini. Bu savolga xuddi shunaqa savol bilan javob beriladi. Ha shuni boshqa sahobalar bilmaydimi? Qaytarilganini. Boshqa sahobalar bilgani uchun ular aytgan qaytarilgan bu narsa degan. Abdulloh Mas'ud bilmaydi deyish osonroqmi yoki mayda mingta sahobiy bilmaydi deyish osonmi? Abdulloh Mas'ud bilmagandir deyish osonroq. Mingta sahobani bilmaganga chiqarishdan. Ko'pincha bizdagi Hanafiy mazhabidagi namoz kayfiyatlari ham shuni biling. Abdulloh Mas'ud radhiyallohu anhu ga borib taqaladi. Chunki Hanafiy mazhabini sanadi o'zi Abdulloh Mas'udga borib taqaladi. Abu Hanifa rahimahulloh ustozi Hammod, Alqama, Ibrohim an-Naxoy Alqamadan, Alqama ibn Mas'uddan olgan ko'p namoz kayfiyatlaridagi masalalar. Shuning uchun bizning Hanafiy mazhabida ham o'z namoz kayfiyati boshqa mazhablardan boshqacha bo'lib qolgan ko'p o'rinlari. Endi ba'zilar aslida buni mansuh demoqchiman. Alhamdulillah Hanafiy mazhabida bu olinmagan. Chunki mansuh. Hanafiylar ham shunaqa deydi. Ana shunga o'xshab boshqa kayfiyatlar ham ko'plari mansuh bo'lgan bo'ladi-da. Masalan, raful yadayn qilmaslik. Buni ham o'tdik. Ba'zilar aytganki, avvalda qilmaslik kerak bo'lgan, keyinchalik qilish joriy qilingan. Uni avvaldagi rivoyatlarda olganlar qilmaslik kerak deb yuraveradi. Keyin aslida qilish joriy qilingan. 149-bob. Bab ma yaqul rajul fi ruku'ihi va sujudihi. Kishi rukusida va sajdasida nima deydi? Endi duolar masalalariga kirishilinyapti-da, ya'ni. 864-hadis. Uqbat ibn Amir aytadilar: "Fasabbih bismi robbikal azim." Buyuk Robbingning ismi bilan tasbih oyati tushganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Ij'aluha fi ruku'ikum." Buni rukularingga qilinglar dedilar. "Sabbih ismi robbikal a'la." Oliy Robbing ismiga tasbih oyati tushganda Rasululloh aytdilar: "Buni ij'aluha fi sujudikum." Sajdalaringda qilinglar dedilar. Ya'ni mana nima uchun rukuda subhana robbiyal azim, sajdada subhana robbiyal a'la deymiz? Chunki o'sha Qur'onda buyurilgan bu narsalar aslida. Mana fasabbih bismi robbikal azim oyatiga binoan azim Robbingning ismi bilan tasbih ayt. Shuning uchun rukuda tasbih aytamiz subhana robbiyal azim deb. Endi nimaga rukuda aynan azim Robbing? Chunki ruku ta'zim. Ingishib qulluq qilib ta'zim qilishadi-ku, ruku ta'zim. Podshohlarga qilib yotishibdi hozir, kelinlar, qaynotalarga qilib yotibdi. Asli Allohga ta'zim qilinadi ikki bukilinib. Salom berganda ham birovga ta'zim qilib ruku qilib salom berilmaydi. Ustozgami, avliyogami, kimga bo'lsa ham. Ta'zim Allohga qilinishini ifodalab, shuning uchun namozda rukuda subhana robbiyal azim deymiz. Ta'zimni Robbimiz Allohga qilamiz. Endi sajda pastlik. Shuning uchun sajdada oliylik Allohgaligini aytamiz. Subhana robbiyal a'la. Eng oliy Robbimiz Alloh ismini poklaymiz deymiz. Ana shuning uchun sajdada a'lo, rukuda azim sifatlarini zikr qilinyapti. 865-hadis. Uqbat ibn Amir aytdilar: Endi bir narsa yuqorida zoti oliylari deydi-ku, podshohlarga qarab. Aslan shu Allohga aytilinadi, zoti oliylik Alloh. Podshoh zoti oliy emas uni. 865-hadis Uqbat ibn Amir radhiyallohu anhudan yana qo'shimcha keladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: ruku qilsalar subhana robbiyal azim va bihamdihi dirkanlar. Bihamdi qo'shildi ya'ni. Ya'ni buyuk Robbimni poklayman va unga hamd aytaman deb 3 marta aytadilar. Sajda qilsalar ham subhana robbiyal a'la va bihamdihi deb 3 marta aytadilar. Subhana robbiyal a'la va bihamdihi qo'shilyapti bunga. Lekin Abu Dovud aytadilar, mana shu qo'shimchasi qo'rqamizki bu saqlangan bo'lmasligidan deyapti. Ya'ni mana shu bihamdihi degan joyi bor-ku, subhana robbiyal azim, subhana robbiyal a'ladan keyin. Shu bihamdi degan joyi qo'shimchasi saqlanmagan. Saqlanmagan degani sahih emas deyapti. Zaif rivoyat, qo'shimcha rivoyat bu. Endi aytsa buni zarari yo'q. Endi shunchaki rivoyat jihatdan zaif bu. Mana Abu Dovud aytayaptilar, ahli Misr ana shu ikki hadisning sanadida yolg'iz o'zlari rivoyat qilishgan. Robiyning hadisini va Ahmad ibn Yunusning hadisini deyapti. Ya'ni Misrliklar rivoyatda kelganda mana shu qo'shimchalar. Endi bir narsaga ajablanaman men. Misr xalqida haligacha shu odat bor. Mana Misrda yashagan hamma biladi. Bir nimalarni qo'shib yuborishadi o'zlaricha namozda. Masalan, rukudan turgandan keyin ham Robbana va lakal hamdu va lakash shukru ya Robb deb bir nimalarni qo'shib ketadi o'zlariga o'zlari gapiraveradi bu nimalarni. Sajdada ham xuddi shunday. Bir nimalarni qo'shib yuborishadi o'zlariga o'zlari.
Endi zarar yo'q buni. Namozda inson aytdik-ku, aslida o'zini ko'nglidan chiqarib duolar, zikrlar qilaverish kerak. Lekin bu aslida sunnatda kelmagan, shuni bilib oling. Bidat demoqchi emasmiz, lekin aslida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytmagan bu narsani. Misrliklar o'zlari qo'shib olgan deyaptilar mana. Imom Ahmaddan so'ralingan mana shu qo'shimchani qo'sh va bihamdi. U kishi aytganlarki, men qo'shmayman deganlar. Bilganini qo'shsang qo'shaver, lekin men qo'shmayman degan Imom Ahmad. 866-hadis Silat ibn Zufar aytadilar, Huzayfa radhiyallohu anhudan. U kishi Nabiy sollallohu alayhi vasallam namoz o'qigan ekanlar. Rasululloh rukularda subhana robbil azim dedilar, sajdalarda subhana robbil a'la dedilar. Qachonki bir rahmat oyatidan o'tsalar, albatta o'shanda to'xtab so'rardilar. Azob oyatidan o'tsalar, albatta o'shanda to'xtab panoh tilardilar. Ya'ni bu yerda qo'shimchasi keldi mana. Agar rahmat oyatidan o'tsa, ya'ni qiroat qilganda bu rukuda yoki sajdada degani emas. Namoz ichidami, namozdan tashqaridami qiroat qilganda rahmat oyatlari keladi-ku, jannat zikri boshqa. Ana shunda to'xtab o'sha yerda Allohdan o'sha rahmatidan so'rar ekanlar. Indamay o'tib ketilavermaydi-da. Bunday Qur'onga odam hissiyotini ifodalash kerak. Endi qarang, men sizga misol keltiraman. Siz gapiryapsiz. Bir odam yoningizda uyqusirab, esnab, og'zini ochib, balki mushukchaga o'xshab o'tiraversa, qiziqarli gap gapirsangiz ham bir ta'sirotini ko'rsatmaydi. Kuldirsangiz ham o'tiraveradi, ana shu og'zini ochib, yig'laydigan gapga gapirsangiz ham og'zini ochib o'tiraversa, esnab. Odam shu odamdan jahli chiqadimi? Bu nimaga? Bu o'lik bu deydi. Bir ta'sir qilmaydi gap bunga. Endi inson Robbisini kalomida batariqali ana shunaqangi bir o'lik bo'lmasligi kerak. Rahmat oyatlari kelsa odam o'shandan so'rab, jannat boshqa. Azob oyatlari kelsa o'shandan panoh so'rab, halok bo'lgan qavmlar haqida gap ketsa masalan, o'shanga o'xshashdan panoh so'rab, odam bir ta'sirotini ifodalash kerak. O'lik bo'lmaslik kerak. Qur'onga hissiyotini ifodalash kerak. Endi bu ishni o'zi tushunish kerak-da Qur'onni. Aks holda aytgandek, hayz oyatida yig'lab o'tiradi. Azob oyatida kulib, sevgilisini o'ylab. Shunaqa odam Qur'onni tushunmasa. Shuning uchun Qur'onni tushunishga harakat qilish kerak. Arab tilini o'rganishga harakat qilish kerak. O'rgana olmasa, o'zbek tilida bo'lsin, boshqa tafsirlarni o'qib foydalanib tushunishga harakat qilish kerak. Endi to'xtab panoh tilash bu ovoz chiqarib ham bo'laveradi, ya'ni. Ichingizda faqat bo'lish shart degani emas. Xohlang o'zingiz tilingizda, bilsangiz arab tilida bo'laveradi. Namoz farz bo'ladimi, namoz nafl bo'ladimi, farqi yo'q. Joiz. 867-hadis Oysha radhiyallohu anha Nabiy sallallohu alayhi vasallam ruku sajdalarida subbuhun quddusur robbul malaikati va ruh dedilar. Rukuda ham sajdada ham qarayman. Haligi subhan robbil azim yoki subhan robbil a'la degandan keyinda subbuhun quddusur robbul malaikati va ruh dedilar. Subbuh Alloh. Ya'ni pok, quddus bu ham shunga yaqin ma'no bo'ladi. Asmo sifat darslarida batafsil sharhladik. Subbuh nima, quddus nima, farqi nima. Robbul malaikati tushunarlik, malaikalarning robbisi va ruhning robbisi. Ruh ba'zida Jibril deydi uni. Ba'zi aytadiki, ruh degan bir maxluq bor o'zi. U farishtalarning eng kattasi. Agar u tik tursa, butun farishtalarda hajmdagi bo'ladi deydi. Tasavvur qilyapsizmi, qanaqa katta maxluq? Ba'zilar aytadiki, ruh degan bir toifa bor o'zi. Masalan, maloika degan bir maxluqlar toifasi bor-ku, ular bizni ko'radi, biz ularni ko'ra olmaymiz. Ana shunga o'xshab ruhlar degan bir maxluqlar bor. U bizning ruhlarimiz emas, umuman olganda ruh degan maxluqlar bor. Ular maloikalarni ko'radi, maloikalar ularni ko'ra olmaydi. Mana bu narsani Nail Avtor kitobida Shavkoniy keltirganlar. Bu ajib bir narsani ochib beradi bizga. Bugungi mana astrofizikada bir ma'lumot bor. Olamlar o'lchami. Masalan, 2 o'lchamlik olamda tursa bir narsa, biz uni ko'ra olamiz, chunki biz 3-o'lcham olamdamiz. Lekin ular bizni ko'ra olmaydi. Endi bir narsa 3-o'lchamlik olamda tursa, o'ki biz mana 4-o'lchamda turganlar uni ko'rishadi yoki 5-o'lchamdagilar. Lekin bu 3-olamda turgan biz ularni ko'ra olmaymiz. Mana shu maloikalarda mana. Va shaytonlar ham xuddi shunaqa. Jinlar. Ular bizni ko'radi, lekin biz ularni ko'ra olmaymiz. Ular chunki shu 4-5-o'lchamdagi olamda-da. Endi o'sha ruh degan maxluqlar, ular undan ham boshqa yuqori o'lchamdagi olamda maloikalarni ko'radi, lekin maloikalar ularni ko'ra olmaydi. 868-hadis Avf ibn Malik al-Ashja'i aytadilar, men Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan bir kecha turdim. Baqara surasini turib o'qidilar. Qanday rahmat oyatidan o'qitsalar, albatta to'xtab so'rardilar. Qanday azob oyatidan o'tsalar, albatta to'xtab panoh tilardilar. Mana yuqorida aytganimizdek. So'ngra ruku qildilar, qiyomlari miqdoricha. Subhanalloh, qarang. Ya'ni Baqara surasini o'qidilar deyapti-ku, 2,5 pora. Ana shuncha ruku qildilar, keyin qarang. Mana shuni ham avval aytdik-ku. Inson rukuga, qiyomga yarasha ruku qilish kerak. Rukularda subhanadil jabaruti val malakuti val kibriya val azama dedilar. Jabarut egasi, malakut, kibriyo, azamat egasi Alloh pok dedilar. Jabarut Jabbor ismidan olingan, ma'nosi Allohning qahrliligi degani. Malakut molikligi, kibriyo, kibri Alloh azza jallani.
kattaligi, ya'ni azamat, buyukligi. Mana shu hammasi bular Allohga xos, shuning uchun shularning egasi deyaptilar. So'ngra qiyomlar miqdoricha sajda qildilar, ya'ni uzun sajda, ya'ni. Tabiiyki bu nafl namoz. Farz namozni Rasululloh bunaqangi uzun o'qimaganlar. So'ngra sajdalarda ham shuni mislini aytdilar, ya'ni subhanazil jabaruti val malakuti val kibriya val azam. So'ngra turdilar. So'ngra Ol Imron o'qidilar turib, so'ngra yana sura o'qidilar. Endi ikkinchi rakatda Ol Imronni va yana boshqa suralarni o'qiyaptilar. Bu boshqa rivoyatlarda kelgan Niso, Moidalarni o'qidilar degan. 869-hadis. Huzayfa radhiyallohu anhu u kishi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni kechasi namoz o'qiyotganini ko'rganlar. Mana. Kechasi namoz bu. Farz namoz bunaqa uzun o'qimaganlar hech ham. Aytardilar, Allohu akbar deb 3 marta aytardilar. Zul malakuti val jabaruti val kibriya val azama deb, ya'ni shu yuqoridagidek malakut, jabarut, kibriyo, azamat egasidir deb so'ngra istiftoh aytardilar. Ya'ni Allohu akbar deb 3 marta aytayaptilar. Quloq qoqqanda 3 marta quloq qoqmaydi, lekin bir marta Allohu akbar deb quloq qoqib, keyin 2 marta yana Allohu akbar ichlarida takrorlaganlar. Zarar yo'q, uni ham qilsa bo'ladi, ya'ni bu ham sunnat. Keyin hozir buni o'sha istiftoh o'rnida ham shu zul jabarut, malakut aytganliklari kelyapti-da. So'ngra istiftoh aytardilar, ya'ni haligi subhanakalloh. Istiftoh duosi, Baqarani o'qidilar keyin. So'ng ruku qildilar. Rukulari qiyomlari miqdoricha yaqin edi shunga deyapman. Rukularida subhan robbil azim derdilar. So'ng boshlarini rukudan ko'tardilar. Qiyomlari yana ruku miqdoricha edi. Endi ya'ni rukudan keyin turishliklari ham yana ruku miqdoricha deyilyapti. Li robbiyal hamd derdilar. Ya'ni rukudan turgandan keyin Robbimga hamd bo'lsin derdilar. Robbana lakal hamd degan deydi, ya'ni. So'ngra sajda qildilar. Sajdalari ham qiyomlari miqdoricha edi. Sajdalarda subhan robbil a'la derdilar. So'ngra boshlarini sajdadan ko'tardilar. Va ikki sajda o'rtasida ham xuddi shunday sajdalardek qildilar. Ya'ni uzun turdilar. Va aytardilar, Robbighfirli derdilar. Robbim meni kechir dedilar. Tur rakat o'qidilar. Ularda Baqarani o'qidilar, Ol Imronni, Nisoni, Moidani yoki An'omni o'qidilar, deyapti. Ya'ni Robi Shoba shak qilgan ekan, qaysi birini? Moidanimi yoki An'omnimi, shu birini o'qiganlar, xullas. Endi bir rivoyatda birinchi Moidani keyin Nisoni o'qidi deb kelgan. Yoki birinchi Nisoni keyin Ol Imronni o'qidi deb kelgan, tartib aksi, ya'ni. Aslida endi shunda mana savol tug'iladi, shunga javob berib ketamiz. Shu suralarda tartibini birini boshqasidan avval o'qisa bo'ladimi? Bo'ladi. Endi tartibga rioya qilsangiz yaxshi, lekin aslida zarari yo'q. Ba'zi o'ylaganda namozim buzilib qoladi deb janjal qiladigan narsa emas. Mana Imom Buxoriy sahihlarda bir bob yozganlar. Ikkita surani bir rakatda o'qish va xotima suralarni o'qib, bir surani boshqa suradan oldin o'qishlik deganlar. Ya'ni joiz. Xotimani avval o'qib, ya'ni masalan Nas surasini o'qiysiz birinchi rakatda, ikkinchi rakatda Falaqni o'qiysiz. Endi buni ataylab shunday qiling, hammani jig'iga tegib demayapmiz. Kimdir shunday qilgan bo'lsa, bu chiqib to'polon qiladigan narsa emas. Bir kun bir masjidda chiqib odamlar janjal qilyapti. Ha, desa imom ham shunaqa qilibdi. Nimaga deydi? Birinchi bu pastdagi surani o'qib, keyin tepadagi surani o'qiysan deydi. O'zi shu tartib bilan o'qish kerakligini bilib olgan, buni ziddi ham bor, aksini o'qisa ham zarar qilmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'qigan degan narsalar ham bor. Shuni tushunmaydi-da, chiqib janjal qilyapti imom bilan. Janjal qiladigan narsa emas bu. Imom ham endi shuni sunnatda borligini ko'rsatib qo'yish uchun o'qigandir ehtimol. Shu aqllilik qilgisi kelib turadi-da hamma. O'zi bilmaydi. Mana Suyuti rahimahulloh Itqon kitobida aytganlar, bu o'zi tavqifiymi yo'qmi? Ya'ni Qur'on suralarining tartibi shu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunaqa tartiblab ketganlarmi yo'qmi? Suyuti aytganlarki, shunaqa Rasululloh shunaqa tartiblaganlar degan. Ba'zilar aytganki, yo'q, bu sahobalar ijtihodi degan. Ya'ni mana shundan o'zi ixtilof chiqadi-da, tartib bilan o'qishlik shartmi yo'qmi? Nima bo'lganda ham afzal deyiladi, shart emas. Tartib bilan o'qish afzal. Lekin o'qimasa kishi zarar yo'q. Shu yerda to'xtaymiz. Keyingi bob 100-bob ruku va sajda duo qilish haqida ekan. Inshaalloh keyingi darsda shuni davom ettiramiz. Allohu a'lam.